Men sizning bo'g'imingizman. Agar sizning belingiz, bo'yningiz, oyoqlaringiz yoki bo'g'imlaringiz og'risa, xavotir olmang. Men sizga juda oddiy yechim aytaman. Buning uchun oddiy oziq-ovqat jelatini kerak bo'ladi. 5 gram jelatinni oling. Bu taxminan 2 choy qoshiq bo'ladi. Endi unga chorak stakan sovuq suv quying va tun bo'yi qoldiring. Shunda jelatin yaxshi damlanadi va ertalab och qoringa hosil bo'lgan jelatinni iste'mol qiling. Ta'mi yaxshi bo'lishi uchun ozgina sharbat, yogurt yoki asal qo'shsangiz ham bo'ladi. Buni 7 kun davomida qabul qiling. To'liq kurs esa 1 oy davom etadi. Bu faqat yordamchi usul. Agar oshqozon muammolari, qon quyuqligi yuqori bo'lsa va buyrak kasalligi bo'lganlarga ko'p iste'mol qilish mumkin emas. Og'riq qattiq bo'lsa, albatta shifokorga ko'rining va video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.